Inson o'z halol mehnati orqali juda katta natijalarga erishishi mumkin. Faqatgina bir ishga mehr qo'yilsa kifoya. Biz faoliyatini yoritmoqchi bo'lgan tadbirkor ham 15 yil mobaynida musofirlikda hayot kechirib oilasini tebratgan. Ammo o'z ona shahrida halol mehnat qilish orqali ham mo'may daromad topish mumkinligiga ishonch hosil qilgach, mehnatning tagi rohat ekanligiga yana bir karra amin bo'ldi. Bir qaraganda ushbu cho'l hududida hech qanday tadbirkorlik faoliyatini amalga oshirishni iloji yo'qdek go'yo, ammo mana bunday chiqindilardan bir necha kunlik faoliyat davomida chuvalchanglardan unumdor tuproqlarni olish mumkin. Oddiygina mardikorlikdan daromadli tadbirkorga aylanishni Qosimbegiyev hatto xayoliga ham keltirmagan edi. Bugungi kunda u 15 dan ortiq ishsizlarning bandligini ta'minlab kelmoqda. Tuproqni bir zarrasini oltinga almashtirsangiz ham bo'lar ekan, tuproqdan pul ishlasangiz ham bo'lar ekan. Men har oyda 30 tonna 40 tonna biogumus chiqaryapman. Buni qiyinchilik juda yo'q. Olib kelasiz, chuvalchanga yedirasiz, tayyor mahsulot elaysiz, sotasiz. Buncha qiyinchilik juda yo'q. 2 tonnani ketirib berga chuvalchanga yedirsangiz, 1 tonna sof biogumus olasiz. 1 tonna biogumus kechayi kunduzda 800 ming so'mga sotasiz. Musofirlikda yashagan inson o'z yurtida halol mehnat qilib pul topish qadrini chuqurroq his qiladi, deydi u. 15 yilcha bo'ldi, Rossiyaning Moskva shahrida ishlab yurgandim. Rossiyaga borish shart emas, sherni o'ziga ishlasangiz ham bo'lar ekan, sherni o'ziga pul topsangiz ham bo'lar ekan. O'zimizga tabiiy toza mahsulot, meva, sabzavotlar chiqadi biogumusdan. Bizlarga bugungi kunda Buxoro, Rometan tumaniga, Galasiyo tumanida, Kogon tumanida, Peshku tumanida yetkazib beryapmiz. Cho'l zonasidagi tuproq sho'r bo'lganligi sabab ekilgan ko'chatlardan hosil olish qiyin. Chuvalchanglardan biogumus olish ham oson kechmadi. Dastlab ular sho'r tuproqda nobud bo'ldi. Kaliforniya qizil chuvalchangini olgan bizlar, texnologiyani bilmasam bizlar o'zimizcha qilgan bizlar, chuvalchanglarimiz hammasi nobud bo'ldi. Qaytadan ustiga ishlab, o'sha sho'r maydonni sho'rini qochirib, bioreaktorlarni yaxshilab taxlab, tozalab, biogumus chiqaryapmiz. Aprel oyiga boshlagan bo'lsam, aprel oyiga men avgustni oxiri, sentyabrni boshiga biogumusni elashni boshladim. Issiqxonalarga yetkaziladigan tuproq samaradorligi haqida mutaxassislar fikri shunday. Hozirgi kunda biogumusdan foydalanib qo'lbola gidroponika usulini yo'lga qo'ymoqchimiz. Gidroponika usuldagi biogumus tuprog'imiz oddiy tuproqdan 50% ko'p hosilni yetishtirib beryapti. Tadbirkorning keyingi rejasi pavloni daraxt qurib, yana ana bizlar Kaliforniya teragini olib keldik, teraklarni qurib, orasiga biogumus qilib, bir yaxshi joy qilib, sherni bir obod qilish niyatimiz bor. Ushbu faoliyat yo'lga qo'yilishi bilan yana 20 ga yaqin aholining bandligi ta'minlanadi.